Xalqimizda shunday ibora bor. İlim tubsiz quduq va nina bilan uni qazishtir deyishadi. Chindan ham ilmli bo'lish kishidan ko'p o'qish, izlanish va tinimsiz mehnat qilishni talab etadi. Buning uchun inson butun umrini ana shu xayrli ishga sarflashi zarur. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan yurtimizda ilm fan sohasiga qaratilayotgan e'tibor zamirida avvalo vatan ravnaqi va yorqin kelajak yaratishdik ulug'vor maqsad mujassam. Bunda prezidentimizning Fanlar akademiyasi faoliyati, ilmiy tadqiqot ishlarini tashkil etish, boshqarish va moliyalashtirishni yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorning qabul qilinishi muhim tarixiy hujjat bo'ldi. Ayniqsa Fanlar akademiyasi Navoiy bo'limining tashkil etilishi ilm ahli uchun nihoyatda quvonchli voqeaga aylandi. Buning o'ziga xos sabablari bor. E'tibor bering. Navoiy sanoat rivojlangan viloyat. Bu yerda sanoatning turli tarmoqlarini yanada taraqqiy ettirish, innovatsion texnologiyalarga keng yo'l ochib berish uchun ilm fan hamkorligi nihoyatda zarur. Bu hamkorlik shu paytgacha markazdan turib amalga oshirilgan. Endilikda bu viloyatning o'zida amalga oshirilib, boshqacha aytganda ilm fanning sanoat taraqqiyoti bilan hamkorligi yanada mustahkamlanadigan bo'ldi. 18-yilda 3ta doktorant qabul qilgan bo'lsak, har yili sekin-sekin doktorantlarimiz soni oshib borib, bugungi kunda 10 doktorantimiz himoya qilishdi. Shuning ichida fan nomzodlari, fan doktorlari himoya qilishdi. Shunaqa tartib yo'lga qo'yilganki, yoshlarimiz 3 kun sanoat korxonalarida amaliyot, o'zini olgan nazariyasini amaliyotda sinovini o'tkazadi. Amaliyotda ham rahbar berib tayinlangan. Ishlab chiqarish korxonalari bilan 9ta litsenziyon shartnomalarimiz bor. Bu litsenziyon shartnoma nima? Bizi ilmiy ishlanmalarimizni o'sha korxona o'zini ishlab chiqarishiga jalb qilgan holda yangi mahsulot ishlab chiqaradi va undan olingan foydadan 20% bizni Fanlar akademiyasi Navoiy bo'limiga o'tkazib, ilm fanni rivojlantirishga o'tkazib beradi. Biz uni 10%ini bevosita o'sha ishlanmani haligi yaratgan olimga beramiz. Bilamizki, Navoiy viloyati hududining katta qismi cho'l va dashtliklardan iborat. Bu kengliklarda azaldan nasldor qorako'l qo'ylari boqilgan. Qorako'l terilarining dovrug'i esa dunyoga mashhur. Qorako'l qo'ylarining yarimidan ko'prog'i aynan Qizilqum cho'llarida urchitiladi va rangli qorako'l qo'ylarining 70%dan ortig'i mana shu bepoyon yaylovlarda parvarishlanadi. Ahmadlisi viloyatda qorako'l terilarini yetishtirishdan tortib tayyor mahsulot olishgacha bo'lgan bosqichda klaster faoliyat ko'rsatmoqda. Tabiiyki, bu qo'ylarning naslini yaxshilash sifatli qorako'l terilarini yetishtirishni taqozo etadi. Shu maqsadda akademiyaning Navoiy bo'limi olimlari tashabbusi bilan nasldor qorako'l qo'ylarining genomini o'rganish asosida genodiagnostika usullarini ishlab chiqish loyihasi amaliyotga joriy etildi. Rivojlangan davlatlarda genetik pasportizatsiya degan bir jarayon bor. Ya'ni bevosita o'sha nasldor qorako'l qo'chqoriga genetik pasport so'raydi. O'sha genetik pasportni mana shu laboratoriyada sertifikatlash imkoniyati mavjud. Rangli qorako'l qo'ylarga bo'lgan talab nafaqat o'sha respublikamizda, balki qo'shni respublikalarda, jahonda talablar mavjud. Chunki bu qo'yimiz bevosita yaylovga, cho'l ekstremal holatlariga juda moslashgan qo'y zoti hisoblanadi. Endi bundan tashqari mazkur laboratoriyamizda nafaqat o'sha qorako'lchilikda, nafaqat chorvachilikda, umuman olganda o'sha o'simlikshunoslikda, oziq yetishtirish maqsadida ilmiy tadqiqot ishlari olib borish mumkin. Hatto mazkur laboratoriyada o'sha mikroorganizmlar bilan ishlaydigan darajada olib borish mumkin. Biotexnologik jarayonlarni o'rganish uchun. Shu bilan birga DNK laboratoriyasida ilmiy tadqiqot uslublari va texnologiyalarini takomillashtirish maqsadida genomika va bioinformatika ilmiy markazi va zoologiya ilmiy tadqiqot institutlarining ilmiy xodimlari bilan hamkorlik o'rnatilgan. Yoki qishloq xo'jaligi bo'linmasining tuproq va suv namunalarini tahlil qilish laboratoriyasini olaylik. Yaqinda bolgariyalik hamkorlar bilan Qizilqum ilmiy tadqiqot stansiyasi davlat unitar korxonasi tasarrufidagi Nurota tumanidagi 600 gektarli lalmi yerlardan bir qismida Pavlovniya plantatsiyasini yaratish loyihasi amalga oshirildi. Bunda qishloq xo'jaligi bo'linmasi ilmiy xodimlarining hissasi katta bo'ldi. Nurota tumani iqlimi keskin o'zgaruvchan. Qachonki o'sha pavlovniya daraxtlarimizni o'sha keskin o'zgaruvchan iqlimga moslashtirsak, u hamma yerda o'sa oladi. O'sha texnologiyani hamma yerda qo'llash mumkin bo'ladi. Pavlovniya daraxti kirib kelyapti. Lekin hech qaysida bir aniq bir agrotexnologiya yo'q yetishtirish bo'yicha. Biz o'sha yevrotexnologiya asosida o'zimizda texnologiyani yaratyapmiz. Hozirgi kunda pavloniyalarimiz 3 metrdan oshgan balandligi.
Endi hozir o'sha qishga tayyorgarlik jarayoni ketyapti. Pavloniya daraxtlarini qishga sovurmaslikka o'sha tanasini suvsizlantirish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlari olib borilyapti. Va bu o'zini yaxshi natijasini beradi. Bundan tashqari biz o'sha fermer xo'jaligining lalmi yerlarida shu yil lalmi bug'doydan masalan nazorati 6 sentner hosil olgan bo'lsak, o'sha bizda 2 xil o'sha urug'ni qobiqlab ekish va bargidan oziqlantirishda bintang kukunlarining foydalanish texnologiyasini qo'llagan holda 16,5 sentner hosil olishga erishdik. Bu bizga nima beradi? O'sha necha yillardan beri degradatsiyaga uchrab, haligi qarovsiz yotgan yerlarda bemalol don hosil, o'zimiz nonimizni yetishtirish imkoniyatini beradi. Noruda qazilmalarini boyitish ilmiy tadqiqot laboratoriyasi doktorantlari ayni paytda grafit mineralini boyitish orqali grafit mahsulotini olish bo'yicha izlanishlar olib bormoqda. Natija yomon bo'lmayapti. Yaqin kunlarda ushbu loyiha ham amaliyotda qo'llanilishi rejalashtirilgan. Ishlab chiqarish sohasida elektrod, qalamlar yana yog'lovchi uskunalar olish uchun ishlatilyapti. Respublikamizda bu mahsulotga juda talab kuchli. Biz hozir surkama moyini laboratoriya sharoitida ishlab chiqdik. Surkama moyi issiqqa chidamligi bilan ajralib turadi. Ya'ni bu degani ishlab chiqarishda muntazam ishlaydigan mexanizmlarni yog'lab turishda issiqdan himoya qiladi. Surkama moyining tarkibidagi grafitning uglerod miqdorini oshirib oldik. Buni oshirish jarayonida flotatsiya usulida laboratoriya sharoitida yaxshi natijalar berdi. Endi ishlab chiqarishga taqdim qilmoqchimiz. Aslida har qanday ilmiy yutuq insoniyat taraqqiyotiga xizmat qilmog'i zarur. Fanlar akademiyasining Navoiy bo'limida qilinayotgan har qanday ilmiy ish ana shu hayotiy haqiqatga tayangan. Bu borada xorijiy mamlakatlar bilan o'zaro hamkorlik aloqalarining yo'lga qo'yilayotganligi ham yutuqlar salmog'ini oshirmoqda. Xususan o'zbek-qirg'iz akademiklarining xalqaro o'quvlari aynan Navoiy viloyatining Qiziltepa tumanidagi To'dakul dam olish maskanida tashkil etilishi ham bejizga emas. Вот как бы ежегодно устраивать İki davlat olimlari o'rtasidagi o'zaro tajriba almashishga xizmat qiluvchi ushbu konferensiyani har 2 yilda o'tkazishga kelishib olganmiz. Avvalo ushbu tadbirni yuqori saviyada tashkillashtirilganligi uchun O'zbekiston Fanlar Akademiyasi rahbariyatiga minnatdorlik bildiramiz. Qirg'iziston delegatsiyasi tarkibida 10 ta ilmiy tadqiqot institutlarining direktorlari bor. Deyarli barcha sohani qamrab olishga harakat qildik. Bizning bu yerga kelishimizdan asosiy maqsadimiz mintaqadagi dolzarb muammolarni o'zaro hamkorlikda ilmiy tomondan tahlil qilish hamda tajriba almashishdan iborat. Xulosa o'rinda aytish kerakki, mamlakatimizda ilm-fan sohasida olib borilayotgan bu kabi amaliy ishlarni ko'rib, buyuk shoirimiz Alisher Navoiyning "Yiqilsa hujra bo'lsin qasr obod" degan misrasi xayolimizga keladi. Darhaqiqat, bugun sohada amalga oshirilayotgan ulug'vor ishlar ilm-fanning obod qasrlari bunyod etilayotganligidan dalolat bermoqda.